Siz uyingizni qanday remont qilishni bilmayapsizmi? Yoki siz ustalar qidiryapsizmi? Bu juda oddiy. YouTube'da o'z o'rniga ega bo'lib kelgan kanal Hunarman TV'ga obuna bo'ling va ishingizni yengillashtiring. Hunarman TV. Hunarman TV. Bizdan uzoqlashmang. Mana Hunarman TV a'zolari, mana 13 metrga 3 metr balandlik. Mana ko'rishimiz mumkin juda ham chiroyli darajada. Hozir oxirgi ish jarayoni ketyapti bu yerga. Mana lak surtiladi. Keyin travertin ish jarayoni yakunlanadi mana. Mana koreshniy bu yerlarga 3D formatda qilingan bu mana. Ustalar narxiga keladigan bo'lsak 25 mingdan uydagisi agar materialni olib bersa 25 ming 20 ming atrofida kvadratdan qilib berishadi. Juda chiroyli darajada mana telefon raqamlarni opisaniyaga qoldiraman bemalol gaplashishingiz mumkin. Mana narxlarga keladigan bo'lsak, mana qilinadigan effektga qarab o'zgaradi narxlari. Mana 3D formatda qilingan shu ham. Ma'lum. Mana Silkol firmasidan travertinlarda ishlatishgan. 130 mingdan mana satil. Daki mana lak surtiladi. Shu bilan tugatib o'tayman. Travertinni mana balashtirangi. Mana lak surtilgan mana shu yerlariga. Bu tarafga hali surtilmagan. Mana tepalariga surtishgan. Shu bilan yakunlanadi travertin. Lak sabab surtish quyoshdan keyin namlikdan asraydi. Surtilgan lak. Eng oxirgi jarayon bu mana.